39chilar bormisizlar? E39ni absolutni sostoyaniyasi zo'rini topib qo'ydim. Ishoning, eng mana deganiga rasvot qilsangiz ham bu holatga kelmaydi. Bilasizlar, bunda yil bo'lmaydi. Sostoyaniya bo'ladi. Merchchilar ko'pmi? BMWchilarmi? Kommentda bemalol fikringizni qoldirib qo'yinglar-da. Sizlar uchun E39ni ishqibozlar uchun derskiy mashina topib qo'ydim. Bitta like bosib qo'yingda, hamma BMWchilarga jo'natib yuboring. Narxini oxirida aytaman, sababi narxiga o'ta stoyt. Motorda, korobkada, hadovoyda umuman ish yo'q dedilar. Mabodo ish ko'rsatsa, seriyasigacha javob deyaptilar. Xullas, mashina ideal holati o'zlari uchun tayyorlatgan ekanlar. 97-yil 390 ming probegda motorni ham yangi qildirib qo'yganman. Agar chiroyli qarab yursalar, million motor bu yurib beradi debdilar. Plus mashinani rangi ustiga asfalt qilingan, o'ziga yoqqan svet bo'lgani uchun, lekin umuman udari yo'q. Mashina 2 litrli motorda propan gazlargacha ustunoq qo'yilgan. Eng qizig'i diskga, balongacha original qo'yilgan. 39chilar bitta like bosib qo'yinglar-da. BMW ishqibozlarga jo'natib qo'yinglar, ayniqsa E39da ishqibozlar juda ham ko'p. Xullas, mashinani saloni ham zo'r, avtomat korobkada, rasxoti ham adashmasam shaharni ichida, tashqarisi aralash sekilda 11-12 ta rasxot qiladi deyaptilar. Mashina o'ta krutoy. Xullas, luklarigacha bor. Nech pul deb o'ylaysiz? Narxini taxmin qilib turing, taxmin qilganingizdan ham arzon olishga harakat qilaman. Narxi o'ta shikolat bo'ldi. 10.900 ga bemalol bosib olsangiz bo'ladi. 7.000 yoki 8.000 pulingiz bo'ladigan bo'lsa, yog'ini o'zini narxiga uzib olishgan berib yuboraman deyaptilar. Dokumentdan umuman muammo yo'q. Agar ishonchli odam bo'ladigan bo'lsa, generalni ham berib yuboraman dedi.